Ba'zi insonlar qayergadir ketsam yoki kimdir hayotimga kirib kelsa baxtli bo'laman yoki mani baxtli qilishadi deb o'ylashadi. Lekin qayergadir borsa ham yoki kimdir uning hayotiga kirib kelsa ham aytarli hayotida baxtni his qila olmaydi. Va yana qayergadir ketgisi yoki kimdir hayotiga kirib kelishini yana kutaveradi. Umri shu kutishlar ortiga yashirib boraveradi. Aslida inson o'zi yolg'iz qolganda, o'zi bilan o'zi bo'lganda baxtli bo'la olsagina dunyoning istalgan burchagida bu baxtni olib boradi o'zi bilan yoki istalgan insonni bilan baxtli bo'la oladi. Siz qayerga borsangiz ham yoki kim bilan bo'lsangiz ham baxtli yoki baxtsiz insonni ongingizda yaratib ko'tarib yuraverasiz. Xayollaringizda baxtni hayotingizga yolg'iz o'zingizgina kirgiza olasiz. Baxtli hayot insonning ongida o'zi bilan shakllanadi va uni hayotiga yolg'iz o'zigina kirgiza oladi.